rasululloh sallalohu alayhi vasallam amallarning qabul bo'lishi uchun eng birinchi o'rinda iymon shart shuning uchun hazati umar ibn xattob roziyallohu anhu baytul maqdisni fath qilganlarida masjidi axsoni ichiga kirib borar ekanlar bir nasroniy rohibni ko'rib yig'laganlari rivoyat qilinadi u rohib nihoyatda ibodat qilib ro'za tutib ibodatini zahmati o'zida aks etgan yoshi keksa munkillab qarigan enkayib qolgan ozg'in nihoyatda doim ibodat qilgani bilinib turardi qop qora libos kiygan yuzi bujmayib ketgan bir rohibni shu shubaytil mahdisga xizmat qilgan rohibni ko'rib yig'laganlar hazrati umar rahmlari kelib shuncha zahmat shuncha mehnat bir tiyin degan bir ma'noda ya'ni iymon bo'lmasa amali solihlar qabul bo'lmaydi birodarlar iymon shart solih amalning qabul bo'lishi uchun islomdan avval yashab o'tgan boshqa dindagilar yoki hozir ham yashayotgan boshqa dindagilar qancha solih amal qilmasin qiyomat kuni ularga bu narsa foyda bermaydi to iymon keltirmaguncha iymon shu qadar muhimdir alloh taolo siz azizlarni har oyda bir marta odatda bir kishining iymonga kelishiga guvoh qiladi bu buyuk bir marhamat hammamiz ana shunday bir go'zal ishga shohid bo'lamiz kimdir qaysidir bir millat vakili qaysidir bir din xodimi yoki avom yoki olim kelib huzuringizda iymon kalimasini aytadi yani, men aytaman u takrorlaydi ashhadu an la ilaha illallohu va ashhadu anna muhammadan abduhu va rasuluhu deydi tilida shuni aytib qalbida tasdiq qilsa kishi musulmon bo'ladi biz amalni iymonga kiritmaymiz birodarlar amalni iymonga qo'shmaymiz va bunga qur'ondan va sunnatdan dalillarimiz nihoyatda ko'p bugungi bo'layotgan muammolar bosh og'riqlarining qaynog'i bulog'i, manbasi ana shu yerdan boshlanadi bir qismi ya'ni amalni iymonga kiritish iymonga kiritish biz nima deymiz al iymanu bil bil lisan, tasdiqun qalb. Tilda iqror qilish la ilaha illalloh Muhammadur rasululloh qalbda shunga ishonish mana shu iymon amal iymonga kirmaydi amal iymondan tashqari narsa odamlar iymonda barobar hisoblanadilar lekin amalda farq qiladilar birovning amali ko'p bo'ladi birovni amali soxta bo'ladi birovniki riyollik bo'lsa birovniki ixloslik bo'ladi amallarda farq qiladi odamlar amalni biz demak iymonga kiritmaymiz agar amalni iymonga kiritsak birodarlar bugun qancha musulmon bor deyilyapti bir milliard yetti yuz million atrofidami yoki bir yarim milliard shu juda kamayib ketadi bir necha balkim yuz milliongina bo'lib qolar faqat namozxonlarni faqat ro'zadorlarni amal qilganlarni iymon kiritish degani ana shu e'tiqoddan kelib chiqib amal qilmaganlarni kufrga nisbat beriladi amal iymonga kiritilsa nima bo'ladi amal qilmagan odam iymondan tashqaridagi odam hisoblanadimi shuning uchun beamallarga kufr nisbatini beradi bu juda og'ir gap biz nima deymiz bizning ulamolarimiz mazhab boshi mashoyihlarimiz aytganlarki qur'oni karimda alloh taolo iymonda amaldan ajratib keltiradi allazina amanu va amilu solihat deydi har xil ko'rinishlarda bu ko'p keladi misoli iymon keltirganlar va solih no, amal qilganlar deydi qur'on nima uchun solih amallarni iymon keltirganlardan ajratib keltiryapti ichida zikr qilmadi alladina amanu iymon keltirganlar va amiru solihati va solihotlarni qilganlar deyapti va bilan ajratilyapti yoki bir aqliy bir dalil keltiramiz holbuki aqliy dalilga hojat yo'q aslida tushunishimiz uchun agar amal iymonga kiradigan bo'lsa hayz ayol hayz ko'rgan ayol namoz o'qimaydi ro'za tutmaydi demak hayz ko'rganda iymondan chiqib turadimi mana oddiy bir misol hayz ko'rgan nifos ko'rgan ayol namoz o'qiy olmaydi ro'za tutolmaydi bir oyatni to'liq o'qiy olmaydi amal qilolmayapti demak iymondan chiqib turadimi u yo'q Şunun için biz imanına amelini kırpmayız. Resulallah, Resulallah.